Taravadan chiqib ketayotgan ukalar 8 rakatdan. Mayli, o'zi tarava sunnat. O'qimagan odam gunohkor bo'lmaydi. Ammo chiqib ketib qiladigan ishingiz bilan mayerda turgan paytingizdagi qiladigan ishingizni taqqoslab ko'ring. Qiyomatda roza bilan Qur'on shafaot qiladi deyapti. Bitta harfiga 10 ta savob bor Qur'onni. Siz tashqarida nima qilasiz chiqib? Keling, niyat qiling. Shu Ramazonda xuftondan keyin telefonni o'chirib tashlab qo'yaman uyga. Masjidga telefonsiz kelaman. Shunda roza aytadi qiyomat kunida: "Ey Robbim, men bu bandangni kunduzi taomidan, shahvatidan man qildim. Meni shafaot qildirgin" deydi. Qur'on deydi. Uni tunda uyqudan man qildim. Meni unga shafaot qildirgin deydi. Bas Alloh izn beradi, ikkalasi shafaot qiladi. Roza bilan Qur'on. Roza bilan Qur'on. Roza ixlos ibodati dedik. Qilayotgan amallarga shubha, riyo kirib qolishi mumkin, ammo rozaga kira olmaydi birodarlar. Hech kim ko'rmaganda ham Robbisidan qo'rqadi, roza tutadi.